Abdulloh, bu kamalak. Kamalak. Hozir kamalakni ranglarini san bilan bombonchiklarda moslashtiramiz. Qaysi rang? Фиолетовый. Siyoh rang. Siyoh. Ol siyoh rang bombonchikni. Mana. Joylashtir. Bu qaysi rang? Ko'k. Ol ko'kni. Mana ko'k. Endichi? Yana ko'k. Havor rang. Havoya. Barakalla. Endi qaysi rang? Yashil. Yashil. Barakalla. Endi qaysi rang? Золотой. Sariq. Sariq. Endi Oranjli. olov rang. Oxirida Qizil. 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 Butka. Sanachi, kamalakni nechta rangi bor ekan? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kamalakni Kamalakni yettita yettita rangi bor. Rangi bor. Qaysi rangli ekan? Siyoh rang, Siyoh, ko'k, ko'k, havo rang, havo, yashil, yashil, sariq, sariq, olov rang, orange, qizil. Qizil.